بسم الله الرحمن الرحيم. Bu yani 4-ci kitabımızın axırıncı dərsi bölədi. Bu mənimcə 9-da kitab bolsa kerak, tam bilmədim. Neçə kitab bolsa ham axırıncı yetkəzib alışımız üçün sizlərinin duayınız kerak. Sizlər çox dua qılınlar, şu kitabını axırıncı yetkəzib qoyay. Xop. Xaraca minəl beyti və zəhəbe ilə. Üydən çıxdı və gə ketdi. Nuqtan o'rniga uyga yoki madrasaga yoki masjidga qo'ysak bo'ladi. Xo'p, baytun uy, masjidun masjid. Iqro bi savtin aylin. Baland ovoz bilan o'qigin. Xarajal imamu, xarajal lan o'qiymiz, keyin in o'qiymiz. Xarajal imamu ma'ni cho'zamiz. Xarajal imamu minal bayti. Minal baydi. Mindan keyin kelayotgan ismni i qilib yubordik. Va zahaba ilal masjidi. Va zahaba ilal masjidi. Imom uydan xoroja chiqdi va masjidga zahaba ketdi. Bu bir raqami. Xorajat tajiru minal baydi va zahaba ilas suqi. Tijoratchi uydan chiqdi va zahaba ilas suqi va bozorga ketdi. Mana bozorga ketdi. خرج المدرس من البيت وذهب إلى الجامعة. O'qituvchi uydan xoraja chiqdi va ketdi qayerga? إلى الجامعة universitetga. خرج الطالب من البيت وذهب إلى المدرسة. خرج الطالب من البيت talaba uydan chiqdi va zahaba ila al-madrasati madrasaga zahaba ketdi. Mana bu kitobni, 4-chi kitobni ham tugatdimiz. Allohga hamd bo'lsin. Qanday tinch boshlagan bo'lsak, shunday tinch tugatdik. Alloh keyingi kitoblarni ham davom ettirishimizni nasib aylasin. Sizlarga esa Alloh ilm bersin.